Assalomu alaykum. Man chempion bo'lolmadim. Sportga yutasan yo yutqazasan, lekin bolalarim uchun har doim man chempionman. O'zbekistonning prezidentidan, rahbariyatlaridan, prokuraturadan, sudyalardan man minnatdorman, chunki farzandlarimning yoniga ozodlikka chiqarishdi mani домашний арест ga. Man ularga rahmat deb aytaman. Shu musobaqamdan keyin hayotim juda ham teskariga aylanib ketyapti. Eski haydagan mashinalarim videolari chiqib ketdi. Keyin Toshkent shahar prokuraturasidan protest kirdirilibdi sudga. Nimaga, qanaqa kirdirilgan 2 fevral kuni uni bilmadimu, qamoq bilan bo'lgan jazo qilib berishlaringizni so'raymiz deb. 17 fevral kuni bizni sudga chaqirishgan. Mani qamoqqa bo'lgan jazo bilan almashtirishlari mumkin. Farzandlarimni ko'ziga man qamoqqa vaqtim quvonch yo'q edi. Man ko'chaga chiqdim, farzandlarim hammasini ko'ziga quvonch bor. Ota farzandlarini yoniga bo'lsa quvonch bo'ladi. Mayli, meni qamab qo'yishi mumkin. Eqa man o'zimni qornimni to'ydirishim mumkin. Man ichkari bo'lib, lekin mana to'rtta bolamni qornini kim turdi to'ydiradi? Farzandlarimni ko'zidan quvonch ketadiki. Man O'zbekiston prezidentimdan, rahbariyatidan so'rayman. Ichmasam, chakmasam, qimor o'ynamasam, qimorni targ'ib qilmasam, mani nima sababdan qamashadi? Man shuning uchun prezidentimdan, u kishini qizlaridan, oilasidan iltimos qilib so'rayman, rahbariyatdan iltimos qilib so'rayman. Mani farzandlarimni yoniga qolishlik, ulardan motivatsiya olib, harakat qilib, jang qilib, O'zbekistonning bayrog'ini yuqoriga ko'tarishim. Man chet ellarga qiynaldim, shuncha yurdim, lekin O'zbekistonga kelib maza qilib yashayapman. Bundan man faxrlanaman o'zbekligimdan. Shuning uchun man sizlarga chiqyapman. Mani sudga chaqirishyapti. Protest kirdirilgan, uni qaytadan qamoqqa almashtirilsin deb. Qamoqqa aylantirilsa, man qamoqqa ketsam farzandlarimni yoniga, mani ota-onamni yoniga kim qolishi mumkin? Bu bosh egib video qilish emas. Farzandlarim uchun har bir ota hamma narsaga tayyor turadi. Uydan chiqmaslikka tayyor turadi. Farzandlar uchun hamma narsaga ota tayyor turadi. Sizlarga shuning uchun murojaat bilan chiqyapman. Xalqim, qamalishim oldin ham video qilganman. Mana chiqib ham sizlarga rahmat aytdim. Prezidentimdan, xalqimdan. Yana ham sizlarga iltimos qilib, yana ham sizlarga chiqyapman. Blogerlardan yetib borsin prezidentimga, rahbariyatlarda man qolishligim. Farzandlarim yoniga O'zbekistonning bayrog'ini yuqoriga ko'tarishga. MMAdan birinchi marta chiqdim, birinchi marta MMAga. Alloh xohlamadi, yutqazdim. Lekin man кулачка, muaytaysman. MMAni ham shug'ullanamanda, man shunaqa qaytmayotgan bolaman. Bayrog'imni yuqoriga ko'tarib, qanaqa O'zbekiston